Bugünkü video dersinde makromoleküler transport hakkında tanışıp ötemiz. Malum ki ucara membranası, koşkavat fosfolipid hamda unga türlü hıl kalınlıkta botup kirgen, oksil ve uglevod molekullardan tashkil topgan. Membrana böyle makromoleküler transportta hiç kanday karşılıksız moddalar ötüşü bilen, yoki oksil transportyorlar vositachiligida ötüşü bilen sodir bo'lsa, makromoleküler yani molekulasının hacmi ve miqdori katta bo'lgan zarrachalar bo'lsa, endositoz hamda eksositoz turlari orqali transport qilinadi. Membrana bo'ylab mikromoleküler transportni ko'rsak, kichik hamda qutubsiz zarrachalar, masalan, kislorod karbon dioksid hech qanday qarshiliksiz, vositasiz membranadan o'tishi mumkin. Kichik hamda qutubli zarrachalar esa oz miqdorda, ozgina qiyinchilik bilan o'tsa, katta hamda qutubsiz zarrachalar ham xuddi shunday hech qanday vositasiz, ozgina qiyinchilik bilan o'tadi. Katta hamda qutubli molekullar, masalan, glukoza, kichik qutubli zaryadli zarrachalar, natriy, kaliy, xlor, bundan tashqari aminokislotalar ham membranadan to'g'ridan-to'g'ri o'ta olmaydi. Ular transporti uchun bizga oksil transportyorlar kerak. Ularga kanallar hamda karyerlar kiradi. Kanallar orqali, masalan, suv akvaparinlar kanali orqali tashilishi mumkin yoki zaryadli zarrachalar dedik, natriy, kaliy, xlorlar ichki suv bilan to'lgan kanallar vositachiligida tashilishi mumkin. Va glukoza bo'lsa, glukoza transportyorlari vositachiligida uniporter oksillar bilan tashiladi. Makromoleküler transportga endositoz hamda eksositoz kiradi. Endositoz bu hujayraning tashqi tomonidan ekstraseller fluid tomonidan ichki muhitga vezikula hosil qilib moddalarning o'tishi bo'lsa, eksositoz hujayraning ichki tomonidan keraksiz zarrachalarning hujayra tashqi tomoniga chiqarib yuborishi. Bu ikki jarayonda ham adenozin trifosfat, ya'ni ATF energiyasidan foydalaniladi. Endositoz fagotsitoz, pinotsitoz hamda retseptor vositachiligidagi endositoz kiradi. Fagotsitoz jarayonini ko'radigan bo'lsak, fagotsitoz qilinuvchi moddalar, chiqindilar, o'lgan hujayralar hamda bakteriyalar, fagotsitlar, neytrofil hamda makrofaglar tomonidan hujayra ichki tomoniga qamrab olinishi kuzatiladi. Tasavvur qilaylik, makrofagga streptokokk bakteriyasi duch kelganda makrofag hujayra membranasi tashqi tomoniga retseptorlarni chiqarib, streptokokkni qabul qilib oladi hamda pseudopodiylar, ajal oyoqchalari bilan ularni o'rab oladi va shu jarayonda vezikula hosil bo'ladi. Ushbu vezikulaning hujayra membranasidan ajralishi natijasida fagosoma hosil bo'ladi. Bizga ma'lumki, lizosomalar birlamchi hamda ikkilamchi ko'rinishda bo'lishi mumkin. Qachonki birlamchi lizosoma o'ziga parchalanish kerak bo'lgan modda fagosomani qabul qilganda, fagolizosoma hosil bo'lishi natijasida uning membranasida joylashgan vodorod pompalari ATF ishtirokida ishga tushib, lizosomaning ichki tomonida pH miqdori tushgani hisobiga undagi turli xil bakteriyatsid enzimlar bu qabul qilingan moddan parchalaydi va parchalagandan so'ng hazm qilib tashqi tomonga chiqindilarni chiqarib yuborish jarayoni kuzatiladi. Pinotsitoz, pino ichaman degan ma'noni bildiradi. Ya'ni ekstraseller matriks tomonda suyuqlikda erigan moddalarning hujayra ichki tomoniga pufakcha vezikula ko'rinishida qamrab olish jarayoniga biz pinotsitoz deymiz. Pinotsitoz ham xuddi fagotsitoz jarayoni kabi sodir bo'lib, undan farqlari pinotsitozda suyuq moddalar qamrab olinsa, fagotsitozda parchalanishi kerak bo'lgan keraksiz chiqindilar qamrab olinadi. Pinotsitoz not specific, ya'ni aytib o'tdik, nimaiki hujayra tashqi tomonda erigan bo'lsa, o'shani qabul qiladi va bu qabul qilingan moddalar kinezin, dinein, motor proteinlari orqali ATF hamda kalsiy vositachiligida kerak bo'lgan joyga yetkazib beriladi. Hamda bu sitozolda uning qabul qilgan moddalarini parchalanib sitozolga chiqarishi kuzatiladi. Retseptor vositachiligidagi endositozda ham tashqi tomondan moddalar qabul qilinadi, faqatgina ular retseptor vositachiligida
o'rab olinish kuzatiladi. Bu moddalarga transferin hamda o'zida xolesterin saqlovchi past zichlikdagi lipoproteinlarni ko'rishimiz mumkin. Tasavvur qilaylik, chuqurlikda retseptor bor. U yuqoridagi moddalarni qabul qilib oladi. İçki tomonda bo'lsa, bu chuqurlikni klatrin retseptorlari joylashgan bo'ladi. Bu jarayonda klatrin retseptorlarining asosiy funksiyasi qabul qilib olingan moddani o'zaro qamrab olib, vezikula ko'rinishiga keltirish hisoblanadi. Ya'ni qattiq zarrachalarni vezikula ko'rinishiga olib keladi hamda bu klatrinlar qaytib o'z o'rniga qaytadi. Bu hosil bo'lgan endositotik vezikula endosoma, ya'ni lizosoma funksiyasini bajaruvchi endosoma bilan birgalikda qo'shiladi va bu jarayon qo'shilgandan keyin past zichlikdagi lipoprotein alohida, retseptor alohida o'zaro bir-biridan ajraladi. Endosomada vodorod pompalarining ishlashi ATF vositachiligida amalga oshib, bu jarayonda ham pH qiymati tushishi hisobiga retseptorlar alohida vezikulalarga qamrab olingan modda lipoproteinlar alohida vezikulaga o'raladi va bu lipoproteinlar hazm qilinsa vezikulalar retseptor saqlagan vezikulalar qaytadan membranaga chiqariladi. Biz buni o'xshatishimiz mumkinki, ovqat iste'mol qilganimizda idish tovoqlarni qaytadan yuvib ishlatganimizdek bu retseptorlar ham qayta-qayta shu jarayonlarga sarflanadi. Endi egzostoz jarayonini ko'radigan bo'lsak, egzostoz hujayra tashqi tomoniga vezikulalarning chiqarilishi dedik. Bunga yaqqol misol qilib endoplazmatik turda sintezlangan moddalarni Golgi majmuasiga jo'natilishini ko'rishimiz mumkin. Golgi majmuasi qabul qilib olgan vezikulalarni saralaydi, qadoqlaydi hamda sitoskelet tarkibi qismlari mikrofilament, mikronaycha, oral filamentlar orqali transport qilib beradi. Bu sitoskelet hujayraning skeleti hisoblanib, ushbu sanab o'tgan strukturalarimiz bundan tashqari turli xil hujayralarning harakati, muskullarning qisqarishi funksiyalarini bajaradi. Mikronaychalar ustida motor proteinlar kinezin hamda dininlarning harakatlanishi ATF energiyasi hisobiga sodir bo'lib, bu jarayonda ular qabul qilib olgan vezikulalarni sitozolning turli xil qismlariga yetkazib berish funksiyasini bajaradi. Endi xulosa qiladigan bo'lsak, endositoz jarayoni, ya'ni hujayra tashqi tomondan ichki tomoniga vezikulalarni qabul qilinishi, fagotsitoz, pinotsitoz hamda retseptor vositachiligidagi endositozga bo'linarkan. Egzostoz jarayonda bo'lsa, hujayra ichki tomondan hujayra tashqi tomoniga turli xil moddalar chiqarib yuboriladi. Bu ikki jarayonda ham ATF energiyasi sarflanadi. Siz bilan Buxoro davlat tibbiyot instituti 2 bosqich talabasi Rahmat va Dilorom bo'ldi. Videoda kuzatilgan xato va kamchiliklar uchun uzr. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.